Okan ko'chani bosh. Ye, Momon. Assalomu alaykum, Azim aka. Alaykum assalom. Yur, ko'chani boshi tushib qolaman. Tashlab qo'ya olasanmi o'zi? O'tirib bo'ldingiz aka, ketding. Hayda. Dam sanlarni ham ushlab bo'lmaydigan bo'lib qoldi, ha? Ko'tarilib ketdilaringni. Ja, unchalik emas, aka. Ha, Xudo omadlaringni bersin, ukam. Ukam, rahmat kattakon tashlab qo'yganing uchun. Xo'p, aka, Allohga charchamang. omonat, Volidamni o'pib qo'ygan, ukam. Обязательно, aka. Ani aytgancha blogersanlar-yu. Xo'p. Ana nimadir 4.0 degan qiz bor ekan, u. Aha. Akalar so'rayapti, "An o'zi qiziqmayman o'zi, layk ham bosmayman, kuzatmayman ham ularni. Tog'ga xalq suv biladimi o'shani, ukam?" Yo'q, aka, men ularni tanimayman, брат, aloqam yo'q. Qo'ysangchi, har kuni har xillari bilan yurgandirsan, ha? Okang uchun xalq qilib bera olmaysanmi? Qilib bera olaman. Qilib bera olasanmi? Qilib bera olaman. Bo'ldi, ukam, qachon telefon qilay? Qilavering, aka, nomerim bor, to'g'rimi? Да. Jivla qilishadi-yu. Xo'p. O'sha тестный mi bo'ladi, bir ostakasini beradimi? Berishsa kerak, aka. Berishadi. Ha. Jam mana shunaqa joylar bo'lsa, ani красавчик akalarim bor mahallada, такой bolalar deb qo'shib yuborib sani ham. Bo'ldi, harakat qilaman, aka. Bo'ldi, ukam, qachon telefon qilay? Qilavering, aka, nomerim bor, to'g'rimi? Nomering bor. Qilavering, aka. Bo'ldi, ukam, sog' salomat. Hop, bo'ladi, aka. Ketgani rost bo'lsin, ey buni. Voy, qaytyapti-yu bu. Azim aka, nima kerak, aka, yana? Jiyanlar so'rayotgandi. Xursand bo'lishardi, bitta-bitta галочка olib ber, hozir arzon bo'lib qolibdi-yu. Bo'ldi, olib beraman, aka, o'sha галочка sini ham olib beraman, aka. Olib berasanmi? Olib beraman. Bolalar xursand bo'lsin deyman deb bitta-bitta галочка qilib. Bo'ldi, olib beraman, aka. Qachon telefon qilay, ukam? I can buy myself flowers.